İnşallah Xudo xolasa yana gumbazam ko'tarib boshlayotirlar. Alloh quvvat bersin. Alloh o'zi chiroyli, oson qo'yishligimiz uchun o'zi yor bo'lsin, o'zi madadkor bo'lsin. Allohumma yassir va la tu'assir, sahil alayna va ya rabbi ta'ammi bil khayr bi rahmatika ya arhamar rohimin. Masjidga kelgan insonlar shubhasiz birodarlar muborak insonlar. Unga keladiganlar va ilm talabida kelayotganlar, bulardan farishtalar rozi bo'lib qilayotgan ishlaridan qanotlarini ularning oyoqlarining ostiga solib turishadi. Hech ikkilanmasdan masjidga tinimsiz qatnayotgan kishini mu'min ekanligiga guvohlik bersa bo'laveradi. Alloh taolo Qur'onda aytadi: Astagfirullah. Innama ya'muru masajidallohi man amana billahi wal yawmil akhir va aqama as-solata va ata az-zakah va lam yakhsha illalloh. Allohning masjidlarini faqat Allohga va oxirat kuniga iymon keltirgan, namozni to'kis ado etadigan, zakotni haqdorlarga ato etadigan va yolg'iz Allohdangina qo'rqadigan zotlargina obod qiladi. Masjidni obod qilish deganda buni turli tushunish mumkin. Birinchisi masjidga namoz o'qigani kelishlik, qadami bilan, ziyorati bilan obod qilishlik. Qo'lida davlati bor odamlar Allohning uyini obodonchiligiga molini sarflashligi. Yoki mana shu masjidda xizmatida turishlik. Masjidda xizmatda turgan ukalar yaxshilab bilib qo'yinglar. Bu Alloh taolo o'zi yaxshi ko'rgan bandalariga beradi masjidni obod qilishlikni. Ziyorati bilan, namozi bilan, moli bilan, xizmati bilan. Allohga hamd aytaylik, chunki masjidni obod qilganlarni Alloh taolo o'zidan qo'rqadigan bandalari deb aytayapti. Allohim o'zing chiroyli bo'lishini nasib aylagin ya Rabbim.
جمال الوجود بذكر الإله وتصفو الحياة